Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Online reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bizni kommentariyada qo'llab-quvvatlab turganlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bugun sizlar uchun yangi bo'sh ish o'rinlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Kanalimizga albatta podpisatsiya va like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Qani boshladik. Yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Andijon shahrida ish bor. Trikotaj sexiga malakali chevarlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. Chevarlar guruhi bo'lsa yanada yaxshiroq bo'lardi. Manzilga yetkazib qo'yish uchun transport yo'lga qo'yilgan. Murojaat uchun telefon 99 890 254 50 21. Manzil Andijon shahri. Yigitlar uchun ish bor. Avtomoykaga malakali yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish vaqti soat 8:00 dan 23:00 gacha. Xohlasa o'zini ish grafikiga qarab ham ishlasa bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99 899 501 44 99, 99 891 422 9200. Manzil Urgan shahri. Choyxonaga malakali baliq taomlarini pishirib biladigan oshpazlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'mdan 3 million so'mgacha. Ish vaqti soat 7:00 dan 19:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 893 866 1770. Manzil Urgan shahar 5 blok majmuasi. Kommentariyalarda xonadonlarda ishlash uchun ish yo'qmi deb so'raganlarga ish bor. Urgan shahridagi xonadonga ovqat pishirish va uylarni yig'ishtirish uchun malakali ozoda xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Qolib ishlasa ham bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 888 362 20 24. Oylik maoshi suhbat asosida kelishiladi. Toshkentda ish bor. Oshpaz va oshpaz yordamchilarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. Ish vaqti soat 7:00 dan 16:00 gacha. Mehnat daftarchasi yuritiladi. Murojaat uchun telefon 99 898 177 74 54. Manzil Toshkent shahri, Shayxontohur tumani. Namanganlik qizlarga ish bor. Do'konga xona tozalovchilarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 2 million so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 897 784 77 77. Manzil Namangan shahri, Promzona, So'lim oshxonasi pastida joylashgan. Namanganlik tikuvchilarga ish bor. Dekartian Tex kompaniyasiga malakali tikuvchilarni, bichuvchilarni, dazmolchilarni va dizaynerlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 3 million so'mdan 6 million so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 893 547 25 44. Iloji bo'lsa Namangan shahri va Marg'ilon shahardagilar qo'ng'iroq qilsin. Manzil Namangan viloyati, Kosonsoy tumani. Qashqadaryodan ish so'raganlarga ish bor. Rohat restoraniga malakali ofitsiant yigit-qizlarni, idish-tovoq yuvuvchilarni va xona tozalovchilarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Ish vaqti soat 8:00 dan 23:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 891 220 83 73. Manzil Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahri. Toshkentda ish bor.
axil va pozitiv jamoa sizni call center sotuv bo'limiga 21 yoshdan 33 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarni operatorlik lavozimiga ishga taklif qiladi. O'zbek va rus tillarida ravon so'zlasha oladigan va sotuv bo'yicha stajga ega bo'lgan mutaxassislarni ishga taklif qilamiz. İş vaqti soat 8:00 dan 18:00 gacha. Oylik maoshi 4 million so'mdan 8 million so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 897 880 0066, 99 894 009 7788. Manzil Toshkent shahar Yashnobod tumani Zo'r TV ro'parasida joylashgan. Urgan shahridagi sexga quyidagi yo'nalishlar bo'yicha yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Tandirga non va patir yopuvchilar, xamir qiluvchilar, to'rt bezakchilari va oshpazlar, farroshlarni ishga taklif qilamiz. Pishiriq pishirishni biladigan qizlarni ham ishga taklif qilamiz. Shuningdek, o'z Damas yoki Labo avtomashinasiga ega yigitlarni ham ishga qabul qilamiz. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefonlar 99 891 424 67 77, 99 891 429 26 56. Mo'ljal Didor va Amirxon to'yxonalari yonida joylashgan. Malakali tortchi to'y tortlarini va yevropskiy pirojnilarni tayyorlab biladigan qizlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 50 ming so'mdan 100 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefonlar 99 897 513 99 00, 99 899 134 80 58. Manzil Urgan shahri, Mo'ljal Amina do'kon yonida joylashgan. Samarqandda ish bor. O'quv markaziga rus tili va adabiyot fani o'qituvchilarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi suhbat asosida kelishilgan holda bo'ladi. Murojaat uchun telefon 99 897 575 39 65. Manzil Samarqand shahri. Urgan shahridagi kafega avval ishlab ko'rgan malakali administratorlarni, ofitsiant yigit-qizlarni, idish-tovoq yuvuvchilarni, xona tozalovchilarni ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 893 748 0088. Oylik maoshi suhbat asosida kelishiladi. Manzil Urganch shahri, Urganch davlat universiteti yonida joylashgan. Butun O'zbekiston bo'ylab yigitlarni ishga taklif qilamiz. Urganch shahridagi poligrafiya korxonasiga 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 800 ming so'mdan 3 million so'mgacha. Ish vaqti soat 9:00 dan 18:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 899 579 5200. Manzil Urgan shahri. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugunga tayyorlagan yangi bo'sh ish o'rinlarimiz shulardan iborat edi. Siz ham qaysi viloyatdan ish kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz siz yozgan viloyatlarga yoki tumanlarga qarab bo'sh ish o'rinlarini chiqarishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling.